Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Demak, tanqidiy fikrlashning 4-chi darsiga ham yetib keldik. Demak, tanqidiy fikrlash bu tanqid qilish degani emas. Demak, tanqidiy fikrlash biron bir masalaga yoki biron bir misolga yoki biron bir ishni, ya'ni to'g'risini olish, ya'ni eng to'g'ri yechimi va eng oqilona javobni olish va to'g'ri mulohaza yuritish degani. Demak, bugungi savolimiz, demak, 4-chi savolimiz. Demak, savolimizni diqqat bilan o'qiymiz va mulohaza qilib ko'ramiz. Demak, kompyuter fayllarni inson imzosi orqali ochsa bo'ladigan dastur bilan ta'minlangan. Demak, plus bu dastur nafaqat imzoning o'zini, balki uning qanday bosimda va tezlikda yozilganligi ham tani oladi. Eng mohir firibgarlar ham bu dasturning imkoniyatlarini buzib o'ta olmaydilar. Demak, hop. Yuqoridagi gaplarni qanday mantiqiy xulosa chiqarishimiz mumkin? Demak, tanqidiy fikrlash degani bu tanqid qilish degani emas. Ya'ni tanqidiy fikrlash eng to'g'ri va eng oqilona yechim va eng to'g'risini to'g'risi yechimin olish. Xo'p, demak, A variantimizni o'qiymiz. Dasturning imzosi. Demak, dasturning imzosi tahlil qilishga sarflaydigan uzoq vaqt tufayli uni hayotda qo'llash imkonsiz. B javob desa, xo'sh, bunday dasturlar tez kunlarda barcha banklarda bo'ladi. C javobda esa faqatgina imzoni to'g'ri ko'chira olish, ya'ni soxtalashtirish va dasturga kirish uchun uzoq vaqt ketadi. Xo'p, D javob, bu dasturning yaratilish uchun uzoq vaqt ketadi. Xo'sh, E javob, dasturda imzosi bilan ro'yxatdan o'tgan ko'pchilik insonlarning o'zlari bu dasturga kirishda tez-tez qiynalishadilar. Demak, bu yerda savollar variantlarini o'qib chiqdik va tahlil qilamiz. Aytib o'taman, tanqidiy fikrlash bu eng to'g'ri yechim. Demak, eng to'g'ri yechimni olish degani. Xo'sh, to'g'ri javobimiz C javob. Demak, C javob nima uchun C javob? Tahlil qilamiz. Chunki dasturga kirish uchun faqatgina imzoning qanday ekanligini bilish kifoya qilmaydi. Ya'ni dastur bu imzoning qanday bosimda va tezlikda qo'yilganligini ham inobatga oladi. Demak, to'g'ri javobimiz C javob. Demak, chalg'ituvchi javoblarni o'qib ko'ramiz va tahlil qilib ko'ramiz. Demak, chalg'ituvchi javoblar. Demak, A javobda bizga bu dastur hayotda qo'llash mumkin emasligi haqida hech qanday ma'lumot berilmagan. Demak, A javobimizda bu haqida ma'lumot berilmagan. Xo'sh, B javobimizda esa bu umuman mavzuga aloqador emas. Ya'ni bu dastur bankda bo'ladimi yoki maktabda bo'ladimi, biz buni bilmaymiz. Bu haqida bizga ma'lumot berilmagan. Demak, B javobimizda bu bizga bu haqida ma'lumot berilmagan. Ya'ni D javob. Demak, D javobimizda xo'sh, bu ham savolda ko'rsatilmagan. Demak, bu ham savolda ko'rsatilmagan. Balki dastur yaratishga kam vaqt ketar yoki ko'p vaqt ketar. E javobda imzosi ro'yxatdan o'tgan insonlarning qiynalishi haqida ma'lumot berilmagan. Demak, faqatgina bizga xo'sh, to'g'ri javobimiz bu yerda C javob to'g'ri. Chunki dasturga kirish uchun faqatgina imzoning qanday ekanligini bilish kifoya qilmaydi. Ya'ni dastur bu imzoning qanday bosimda va tezlikda qo'yilganini ham inobatga oladi. Demak, hurmatli o'quvchilar, ya'ni bizni kuzatib turayotgan insonlar, demak, savolimizni oxirida, ya'ni darsimizni oxirida mantiqiy savollar uyga vazifa qismi ham bor. Demak, bu mantiqiy savolimizni javobini kommentariyada yozib qoldiramiz. Demak, savolni o'qiymiz. Qaysi inson otni ham, filni ham hech bir qiyinchiliksiz ko'tarishga, ularni joyini o'zgartirishga qodirdir? Demak, diqqat, savol. Yana bir marta o'qib beraman. Qaysi inson otni ham, filni ham hech bir qiyinchiliksiz ko'tarishga, ularni joyini o'zgartirishga qodir? Demak, bizni kuzatib turuvchilar, demak, mantiqiy savolimizga kommentariyada javob yozib qoldiramiz. Xayr, sog'-salomat bo'ling. Demak, kanalimizdan uzoqlashmang. Hali bundan ham yangi darslar oldinda. Xayr, sog'-salomat bo'ling.